Bugun sizlar bilan necha yildan beri o'zim tayyorlaydigan va bittada o'xshab chiqadigan cheburek retsepti bilan bo'lishaman. Buni siri nimada ekan desangiz, oddiy gazlangan suv, 400 g unga 200 mg gazlangan suv, 1 osh qoshiq shakar, 1 choy qoshiq tuz, 2 osh qoshiq salativiy yog'ni solib, qattiqqina xamir qorib olamiz. Xamirni selofan paketga o'rab, yarim soat tindirishga olib qo'yamiz. Nachinkasiga esa qiyma, mayda to'g'ralgan piyoz, tuz, murch, kashnich urug'i va yarim stakan suvni solib yaxshilab aralashtiramiz va 20 minut xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Tingan xamirimizni teng 12 bo'lakka bo'lib olamiz. Zolachalarimizni yoyib, ichiga nachinkani solib, chetlarini yaxshilab vilka bilan bosib berkitib olamiz. Xamirni juda ham yupqa yoymaymiz, chunki qovurayotganda yorilib ketishi mumkin. Yog'imizni qizdirib, o'rtadan past olovda chebureklarni qovurishni boshlaymiz. Qovurayotganda yog'ni ustidan quyib turilsa, ustilari g'ovay bo'lib pishib chiqadi. Ikkilanmasdan siz ham tayyorlab ko'ring va kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring. Sizlarga yoqimli ishtaha, yeganlarga esa osh bo'lsin.